O'zbekistonda go'sht importiga subsidiya beriladi. O'zbekistonda mol va qo'y go'shtini import qiluvchi tadbirkorlar uchun vaqtinchalik subsidiya joriy etildi. Tegishli tartib Shavkat Mirziyoyev tomonidan 2026-yil 7-aprel kuni imzolangan qarorda belgilangan. Qarorga ko'ra, 2026-yil 1-apreldan 1-avgustga qadar tadbirkorlarga go'shtni havo transportida olib kirishda tashish xarajatlarining 50% qoplab beriladi. Bunda subsidiya miqdori har bir kilogramm uchun 0,8 Amerika dollaridan oshmasligi belgilangan. Shuningdek, 2026-yil 1-apreldan 31-dekabrga qadar xorijdan havo transporti orqali olib kelingan nasldor qoramollar uchun ham subsidiya ajratiladi. Unga ko'ra, har bir bosh qoramol qiymatining 10% qoplab beriladi. Biroq bu summa 4 million so'mdan oshmaydi. Sababi, agar limit bo'lmasa, boyroq tadbirkorlar qimmat nasldor mollar olib kelib, ko'proq subsidiya oladi. Kichik fermerlar esa kam foyda ko'radi. 4 million limit hamma uchun deyarli teng imkoniyat yaratadi. Mazkur subsidiyalar Agrar sohada to'lovlar agentligi tomonidan moliyalashtiriladi. Qaror mamlakatda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, go'sht narxlarining keskin oshib ketishining oldini olish hamda ichki bozorda barqarorlikni saqlashga qaratilgan. Shuningdek, ishlab chiqarish zanjirini kengaytirish va logistika muammolari ta'sirini kamaytirish ham asosiy maqsadlardan biri hisoblanadi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, 2026-yil yanvar-fevral oylarida O'zbekistonga 156,9 million dollarlik go'sht va go'sht mahsulotlari import qilingan. Shundan 120 million dollari 25,9 ming tonna mol go'shtiga to'g'ri keladi. Avvalroq prezident chorvachilikni rivojlantirish, xususan ozuqa bazasini mustahkamlash orqali importga qaramlikni kamaytirish zarurligini ta'kidlagan edi. 2026-yilda qo'shimcha 60 ming gektarda ozuqa ekinlari yetishtirish, shuningdek, chorva naslini yaxshilash bo'yicha ishlar davom ettiriladi. Sizningcha, bu subsidiya go'sht narxlarini pasaytirishga yordam beradimi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Surxondaryoliklar kanalini bizda kuzating va kanalimizga obuna bo'ling.